Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bugun 9 mart chorshanba kunidan O'zbekiston Super Ligasi 2-chi tur uchrashuvlari boshlanadi. Bugun 9 mart sanasiga 2 ta bellashuv o'tkazilishi belgilab qo'yilgan. Nasaf o'z maydonida Metallurgni qabul qilsa, Olimpik vodiyga safar uyushtirib, Qo'qon 1912 mehmoni bo'ladi. Nasaf Metallurg bahsini Shavkat Nasibullayev boshchiligidagi Hakamlar brigadasi boshqarib boradi va bu o'yinni Sport telekanali jonli efirda translyatsiya qilishni rejalashtirgan. Qo'qon 1912 Olimpik bahsini esa boshqarish Aziz Asimovning hakamlar jamoasiga ishonib topshirilgan bo'lib, bu uchrashuvni dunyo bo'ylab telekanali orqali jonli efirda namoyish etiladi. 10 mart payshanba kunida esa 3 ta bellashuv bo'lib o'tadi. Navbahor Surxon jamoasi mehmoni bo'ladi va bu o'yinni Akobir Hoja Shukrullayev boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Surxon Navbahor o'yini televideniya orqali jonli tarzda namoyish etish rejalashtirilmagan va bahsni muxlislar internet orqali namoyish etiladigan Sport 2 virtual kanali orqali jonli efirda tomosha qilishlari mumkin. Qizilqum bunyodkorni qabul qiladi va bu uchrashuvdagi hakamlikni Professional futbol ligasi Ilgiz Tantashevga ishonib topshirgan. Bu bahsni esa dunyo bo'ylab telekanali jonli efirda namoyish etadi. Payshanba oqshomining 3-chi bahsida esa muxlislar uzoq kutgan O'zbek klassikosi bo'lib o'tadi. Unda Paxtakor Toshkentda Neftchini qabul qiladi. Bu klassikoni Rustam Lutfulin boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Va o'yinni Sport telekanali jonli tarzda translyatsiya qiladi. 11 mart juma kunida Sog'diyona Dinamo'ni qabul qiladi. Rahimbek Karimovning hakamlar jamoasi boshqaradigan bu o'yinni dunyo bo'ylab telekanali jonli tarzda namoyish etadi. Turning so'nggi bahsida Lokomotiv AGMKni qabul qiladi. Elyor Tursunov boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradigan bahsni muxlislar Sport telekanali orqali jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga egalar. 2-chi turning barcha uchrashuvlari soat 18:30 da boshlanadi. Qo'qon Olimpik hamda Qizilqum bunyodkor o'yinlarida VAR tizimidan foydalanilmaydi. Qolgan 5 ta uchrashuvlarda esa VAR tizimidan foydalanish rejalashtirilgan.